G'uljida uyini oshxona qiliblam 15-20 ming so'm qo'yibdi. Bunga so'nken biz uyga kerak nima ish var ko'rib baqili. Qaysi maktab tutugan? Şundan da şerif deyin. Kavab kesme. Yo'q, qantallash. Bu uyni o'zingiz pul tepib solganmi yo? Atmiras cho'ngladin. Kuştağım da çoğla degan. Ushta cho'nglar deganda bormi? Sen bir talla balımı yedin. 3 rat o'p ketadi deydi u yana. Sizdan keldi, ben bildim. Mo'yim adam keldi, chiqmay turinglar dedi. Hamma vaqt qo'y kesmiş kem deysen. Tinchochonni bir qurda tozalab etdim. Asli o'yini mi qayt sağgan bo'lsa. Bu 100 numardan Bojronso shunda govdamchi, ma uyma xili govdam silangan. Ma ustga ma bu. Her bir kek adamın ipini olayım ya. Sen muştaşta okusan kendin. Xo'shanachilik o'qlar. Kelganligi unda suv yerda ish yo'q, ha? Bu suvni bersak bo'lmaydi. Kega memonlar go'shiganki yacharni bekor berdi. Bak O seni kötüyüm. ma kiyishki ma. Kiyishga. Kekir ketgandan ishkinskana. Manda o'tirib tomoq yesin bo'ldi ekan, ha? Men puton qo'y yeganlar o'tirdi o'xshaydi. Aslida buni uy qilib tug'aya. Ha, 25 yildan yaptım, shunda Noldan boshlaydi, tirikchilikqa bog'liq deb qo'ydi ham ishni. Asli shu nolga. Sening bu yerga qilgan ajran shu zopinglik. To'qib sizamdi yoki qanday qilib? Pul to'qamdi de. Endi tug'ilgan vaqtga ishlarni bu qanday biladi? Depemigami deyman va? Mushkilamni chiqdim sivetgan bu. Bu gilamni çok qimmat gilamdek turdi. Ya bu jungilam o'xshaydi bu. Juma emasmi chaqmaq yeb baqsak bilamiz. 25 yil bo'lganmisa dekandan vaqtim to'shib qolgan o'xshaydi. Üstün göre pakıl bulamda. bo'ldi. Bir qatiq tushib ketamizmi? Ikki vaqtimiz mishani tushib ketib baqqanman. Yo'q. Hamma mushayib turib oyoqqa sepaqa qo'ydi. Ammo siz kichik vaqtimiz mishani tushib ketgan bo'lsangiz vanxon ketadi. Bu yerda hozir to'matsizlar. Yo'q. Ketkish turib. Biz turib tursak bo'ladi. Mahmud kamlashimiz u jo'zni ishki ziqqa pashta shashto deb ketamiz. Daboqlar tillab qolamiz. Mazal sel peske mav. Miyat olsa adamsa yürek saldı. Leşerba. Sizlar bu bovshandan foydalanmizdan qo'ydilarmi? Bu saat neçe işlemişsizler? 8:20'da. Atigan soat 8:20'dami? 8. Atigan qo'pab ishdan chiqdi bitta olib. Ha şu longjing naksus sıfatı da. Kavap kalmış longjing nak. Bo'libmi? Yo'qsa shu zamonda bir şey chiqdi shoy. Asli mushni muqam qilib go'shtni zapasi qo'ysang bo'ldi sen. Ma'niyat so'g'ishib ketganlar kavob Keyif qilgan bola 5 ta ishchi bo'lmami? 25 so'm bilan toza keyif ko'rib 2 kundan keldi. Xabarni kesib turdi. Bir simani shu jo'jab tutilib qoldi. Mahmudcha yo'l qilib ochiq olsa. G'ulca sayat kelganlarmi shu inimizdan ke do'kona kelib yiqinglar. Biz huquqmidoq go'shtni kavobni qanday hal qildik? Sizlar bizga deb bersanglar bo'ladi. Sizdek mu shunda oshxona ochmoqchi bo'lganlar deydigan qanda. Oshqa oshmoqlar dema yana. Ana va mendek dadanglar bo'lsin. Ishlatgan odamlar bilan to'xtam jihatda cho'qim. Shipin jarayonida bir so'm o'shab ketibsiz. Buni hammani so'yitilgan gapmish ha. Ijro vaqti oz qolgan qo'ylar ekan. Ha bular eli deydi, nima yesanglar, yevlanglar degan. Bir qo'yma bir o'shkiga telefon qiladi. Chibu ham bo'lib ketdi. Yomon chekadigan keldi. Mo'xirlik chek boshladi. Mo'xirlik beshak kirib qolganda. Helqa dadam bor deblam o'ynab yuradigan bolammi yo'q? Ha. Mushtani tirassan, balam seni qo'shib qoldi. Sen balamni og'ini qilib qo'yib.